Mana lozimimizni ko'rinishi. Mana shu holatga yetib keldi mana. Mana shu holatda. Biz mana hozir lozimni boshqacha usulda yondashyapmiz. Sababi siz ham mana shu usulda yondashsangiz bo'ladi. Bizga lozimimizni uch qismiga mana ozgina chop tushishi to'g'ri keldi. Biz yetganimizda mato yetmaslik qildi. Shuning uchun fasonni o'zgartirib yubordik. Nima qildik? Mana burchak solib oldik. Lozimimiz uzun chiqishi uchun endi bezagimizni ozgina boshqacharoq usulda beramiz. Bu bizga hech ham qiyinchilik tug'dirmaydi va qayta chiroyli bir yangi moda yaratgan bo'lamiz. Endi mana qo'yib olamiz. Xuddi mana shu usulda qo'yib olamiz. Buni esa bu tomonga qo'yib olamiz. Hozir birinchi o'rinda nima qilamiz? Birinchi o'rinda moslashtirib qirqib olamiz. Moslashtirib. Mana shu holatda bo'lsa, ozgina biz mana bu oralamani olib tashlaymiz, qirqib olamiz. Qolgan yog'ini qo'lchokda yoki dvaynakida bostirib olamiz. Endi uttik bossak ham bo'ladi, sababi dazmonimizda mana bu klisi boru, mana bu gulimizni ostida qog'oz kilimiz boru, mana shu bostirilib yopishtirilib qoladi. Va past qismini, lozim uch qismini biz averlab o'tib olamiz va buklab dvaynakida qilib olamiz. Mana qo'yib to'g'rilab oldim. Endi dazmonda bostirib olamiz. Bostirib oldik. Birinchisini, ikkinchisini ham xuddi shu tarzda bostirib olamiz. Mana biz lozim uchun overlock qilib oldik. Endi overlock qilganimizdan so'ng dvaynakida buklab olamiz. Biz dvaynakini ikki qavatda qilamiz, chunki ustidan chok o'tmoqchi emasmiz. Mana shunday holatlarda ikki qavat dvaynakidan foydalanyapmiz, mustahkam bo'lishi uchun. Agar sizda dazmoliz par dazmol bo'lmasa, dvaynakilni namlagan holatda, suvga botirgan holatda dazmol qilib olasiz va ustidan suv sepib ham olasiz. Mana shu yerga suv sepgan holatda qilishingiz mumkin. Bo'lmasa, dvaynakil yaxshi bostirilmaydi. Mana mana shu holatda biz dvaynakili qilib oldik. Hozir oldin tomondan yozaman. Mana. Endi nima qilamiz? Endi biz mashinkada tikib chiqamiz gulimiz atrofida. Mana shu tarzda zar bilan atrofidan gulimizni tikib chiqamiz. Endi esa nikin sepalab chiqyapmiz. Mana teri bo'ldik. Mana biz lozim uchlarni tayyorlab bo'ldik. Endi qarang, bichilgan lozimimiz biz mana shunday buklab olamiz. Mana bukladik. Faqatgina mana shu chokni tikamiz. Ikkala oyog'ini ham mana shu chokni tikamiz. Birinchi ishimiz. Juda ham oson. Ikki xil yo'nalishda tikishimiz mumkin. Men birinchi usulni ko'rsatib o'tyapman. Hozir men mana shu yo'nalishda tikib olaman. Mana biz ikki oyoq uchun tikib bo'ldik. Endi esa o'rtani birlashtiramiz. Mana shu holatda qo'yib olamiz. Mana qishtanglarimiz, ya'ni og'imiz bir-biriga to'g'ri keladi. Mana shu holatda aylantirib tikib chiqamiz.
Mana iki qishdagida iki chetga olamiz. Mana o'rta tikishini ikki yoz chetga olamiz. Bu tomonni oldin qilmoqchimiz. Mana shu tomonni oldin qilmoqchi bo'lganimiz uchun to'g'ri orqadagi chiziqqa qarab 3 cm tushib olamiz mana. 3 cm. Mana shu holatda qirqib olamiz. Oldin tomondan 3 cm qirqib oldim. Mana biz ochganimizda esa mana bu holatga keladi. Ya'ni bu tomoni orqa tomoni, bu tomoni esa oldin tomoni bo'ladi lozimimizni. Hozir men tepa tomonni buklab tikib olyapman. Ya'ni rezin joyini buklab tikib olyapman. Mana bu yerdan oldin tomondan ochiq joy qoldirdik. Rezin o'tkazish uchun oldin tomondan ochiq joy qoldirdik. Shundan belgi bo'ladi. Mana lozim uchlarimiz juda ham chiroyli chiqadi. Sizlarning qilishlaringizni tavsiya etaman.